Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar, Smurflar va Ajdar. Multfilmlar HD Telegram kanali taqdim etadi. Eng so'nggi multfilmlar faqat bizda. Uni yomon ko'raman. Bunga boshqa tarafdan qaraydigan bo'lsak, seni uzoq o'rganish natijasida oziq-ovqat zanjirini bir qismini senga kelib taqalishini tushunish mumkin. Shuningdek, Hoy, Landavr, kimdir tortini o'g'irlab ketibdi. Qaysi smurf qilganini ko'rmadingmi? nima desam ekan, haligi kimligini umuman bilmayman. Orqangdagi qanaqa quti? Ko'raylik-chi. Agar bu meni tortim bo'lsa, unda seni. Hoy, meni tortim emas ekan. Xo'sh. Yaqinlashib qoldik. Bugun o'sha kichkinagina qishloqni albatta topaman. Ularni oyoqlarim bilan ezg'ilab tashlayman. Mana bunday. Sekinroq ahmoq mushuk, ularni cho'chitib yuborasan-ku axir. Mana ulardan biri. Bezbet, uni ushla. Bezbet, mana u, tezroq tut. Gargamel shu yerda. Qochinglar, tezroq qochinglar, tezroq. Ota Smurf, Gargamel kelyapti. Gargamel? Smurflar! Men sizlarni topaman. Yaramas mit smurflar. Topaman. Qishlog'imizni topishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Endi nima qilamiz, Ota Smurf? Qishlog'imizni ko'rinmas qilib qo'yaman. Zo'r, keyin u bizni hech qachon topa olmaydi. Qaniydi shunday bo'lsa. Tezroq, menga 1 litr oymomo suvi, qurbaqa sharbati, o't, shilli qurt tuki kerak bo'ladi. Fikus bargi. Yaqinlashib qoldik. Ko'nglim sezyapti, qishloq shu yaqin atrofda. Va eng so'nggi qo'shimcha yashil qulupnay. Juda ko'p kerak. Faqat shuni topdim, Ota Smurf. Shu xolosmi? Ha, mayli, yetib qolar. Bu nimasi? Tushunmadim, qishloq qani? Ota Smurf, jodu kuchi kelmayapti. Jim bo'l, men o'ylayapman. Qoyilmaqom, ajoyib bir reja o'yladim. Uni tezroq amalga oshirish lozim. Yura qol, Bezbet. Hayır!
Zo'r o'ylab topdingiz, ota Smurf. Men sira qo'rqmadim. Doim aytaman-ku. Ha, faqat gapirishni bilasan, bilag'on. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yashil qulupnay tugayapti. Undan yana topishimiz lozim. Har bir Smurf iloji boricha mevadan ko'proq terishi kerak. Tezroq. Hamma ota Smurf aytganidek qilsin, chunki u nima qilishni yaxshi biladi. Shunday ekan, tezroq borib, meva keltiring. Demoqchi edim. Yo'q, bu yana o'sha tup. Buning yoniga 10-marta kelishimiz. Bitta ham meva yo'q-ku. Kimdir hamma mevalarni yeb qo'yibdi. Kim ham yerdi? Balki biroz uxlab olarmiz. Uxlama, dangasi. Qidir, dangasa. Dangasa. Nima? Bor, ana bu yerdan izla. Xo'p, boraman. Dahshat, shunda yonayotgan emishman. Yordam beringlar! Yordam! Dangasa? Voy bechora. Yaxshiyam, shu yerda ekansan, Smurfetta. Jajji ajdarni qorni og'rib qolgan shekilli. Smurfetta, ehtiyot bo'l. Ko'rinishidan bechoraga o'xshamaydi. Kichkintoy hech kimga ozor yetkazmaydi. Voy! U atayin qilmadi. Ota Smurfini davolash uchun qishloqqa olib borishimiz kerak. Shuni taklif qilishingdan qo'rqqandim. Hamma baravariga tushiramiz. Shunday deyishingdan qo'rqqandim. Ajdar? Ajdar emas, meva olib keling degandim-ku. Hech nima topmadik. Bitta ham meva yo'q. U kasal ota Smurf. Uni davolay olasizmi? Ha, mayli. Qani ko'raylik-chi. Xo'sh, sichqon miyasi, zaharli qo'ziqorin va chirigan olma. Mana bezbet, shafqatsiz shamol va yovuz kuchlardan bo'ron yaratdim. U Smurflar va ularning qishlog'ini bir zumda yakson qilib tashlaydi. Bir zumda. Hozircha hammasi yaxshi ketyapti. Smurflarni yo'q qilib yuboradigan kuchli bo'ron tayyor bo'ldi. Yana ozgina ishlash kerak. Tayyor desa ham bo'ladi. Naqadar qo'rqinchli. Menimcha u tayyor. Bu ajdar oshqozonini biroz tinchlantiradi. Yordam beryapti. Ancha yaxshi bo'lib qoldi. Tinchlan, kichkintoy. Smurfetta, ajdarni o'rmonga qaytib olib boring. Qolganlar esa meva terib kelsin. Yana Gargamel kelib qolmasin. Tezroq bo'ling. Xo'p bo'ladi, ota Smurf. Ota Smurf, ishlar yomon. O'rmonni qidirib chiqdik, ammo hech qanaqa meva topa olmadik. Mana bundan tashqari. Qani, uni ekib ko'raylik-chi. Balki biror nima unib chiqar. Zo'r sizda ota Smurf, savatlarni olib kelamiz. Bu mevalar qishlog'imizni yashirishga yetadi deb o'ylayman. Voy, mevalar yo'q-ku. Va so'nggi qo'shimcha.
kalamush tilidan aralashtiramiz. Tayyor bo'ldi. Qora bulut qishloq uzra yetib borib, hamma smurflarni muzlatib tashlaydi. Ha, endi esa ko'chada eng qaynoq qalblarni topib, ularni yaxga aylantir. Qani, bora qol. Juda aqlliman-da. Men dahoman. Smurflar sumalaklarga aylanib qolishadi endi. Bezbet. Dangasa, meva izlashing kerak. Ota Smurf shunday dedi. Quyosh borligida biroz yotib toblanib olay. Yaqinda qor yog'adi. Bo'lishi mumkin emas. Axir hozir yoz-ku. Rostdanmi? Unda bu nima? Ishongim kelmayapti. Axir hali qishga tayyorgarlik ko'rmagandik-ku. Qorli bulut qayerdan keldi, ota Smurf? Bu Gargamelning ishi. Bizni muzlatmoqchi. Meva topolmasak, Gargamel maqsadiga erishadi. Bildingizmi? Nimadir qilish kerak, yo'qsa sovuqdan muzlab qolamiz. Ha, bunaqa sovuqda uxla olmayman ham. Biror ilojini toparman. Xavotir olmang. Voy, nima edi bu? Ajdar qaytib kelibdi. Bechora ajdarning isitmasi bor, ota Smurf. Balki bizga foydasi tegar. Bitta dori shu yerda bo'lishi kerak edi. Ha, mana u. Uni mana bunday qilib davolayman. Qo'ying! Qo'ying! Bu o'sha yaramas ota Smurfning ishi, ammo u meni hech qachon yenga olmaydi. Hech qachon yenga olmaydi, bezbet. Xafa bo'lma Ajdarjon, senga sovg'am bor. Sira kulgili emas. Bezbet uchun yasagan qopqonim yoqdimi? Tuzog'u qopqonlarni yomon ko'raman. Ming afsus, lekin Ajdar ortiq bu yerda qola olmaydi. Hali butunlay tuzalgani yo'q-ku. Ota Smurf! Mevalarni topdim. Qayerda ekan? Uyingiz yonida. Yuring. Mevalarni u yeb qo'yibdi. Yo'q. Yomon ajdar ekansan. Hamma mevalar qayerga ketganini endi bilamiz. Shuning uchun ham oshqozonni bezovta qilgan ekanda. Kechirasan Smurfetda, uni qishloqda qoldirib bo'lmaydi. Sen va qo'rqmas uni o'rmonga olib boringlar. Darhol. Ha, gaplaringiz to'g'ri, ota Smurf. Bizga yana ko'proq mevalar kerak. Sekin, bezbet, eshit. Menimcha bular Smurflar.
Xayriyat, yana muammo chiqadimi deb qo'rqqan edim. Chindan ham muammoga duch keldingiz, yaramas mitti smurfchalar. Qo'limga tushdingiz-ku. Shu baxtli hollarni qancha kutdim-a? Qoyil, dovyurak ritsardan ham o'tib tushding-ku? Yo'q, ehtiyot bo'ling. Smurflarni qo'yib yubor. Smurflarimni qo'yib yubor, tasqara kalta kesak. Yo'qsa hozir yoki men Bezbet, ikkita smurfni qo'ldan chiqardik, ammo maxfiy qurolga ega bo'ldik. Ota smurf! Gargamel ajdarni olib ketdi. Gargamel qo'lida u dahshatli qurolga aylanishi mumkin. Bizga mevalar zarur. Qishloqni ko'rinmas holatga keltirsakkina fojiadan qutulishimiz mumkin. Mevalarni albatta topamiz. Tashvishlanmang, ota smurf. Mevalarni yomon ko'raman. Gargamelni undan ham ko'proq. Chin dildan harakat qilib qidirmayapsiz. Agar ota Smurf bu yerda bo'lganida, anavi kavakni ko'ring, mana u butani tekshiring derdi. Ba'zi Smurflar qadrimga yetishmaydi. Olovli maxluqni ishga solishning biror yo'li bo'lishi kerak-ku, Bezbet. Topdim. Men dahoman, yovuz daho. Yana men ajoyibman, ajoyib. Afsunlarim mo'jizalarga qodir, Bezbet. Mo'jizalarga. Bu gal yaramas smurflar mendan yashirina olmaydilar. Yo'q, Gargamel. Gargamel-ku. Qarang. Ularning qishlog'i shu atrofda bo'lishi kerak. Bu Gargamel. Bunaqada u qishlog'imizni topib oladi. Biz esa qishloqni ko'rinmas qiladigan afsonchi mevani hali ham topmadik. Uni to'xtatib turish lozim. Buni menga qo'yib bering, ota smurf. Hammasidan charchadim. Mana ular. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Bezbet, hujumga tayyorlan. Endi esa maxfiy qurolimizni chiqar. Bu bizning ajdarimiz-ku. Tayyorlan. Nishonga ol. Fotoch. Ajoyib qurolni yaratdik-da. Ajoyib. Havo sharni tesh uchun yaqinroq borish kerak. Tayyorlan. Nishonga ol. Fotoch. Shilli qurt qilidan ko'proq kerak. Boshqa qolmabdi ota Smurf.
Yana top kel. Xo'p bo'ladi ota Smurf. Tezda topib kelaman. Bu yerda yo'q ekan, ammo ularni albatta topaman ota Smurf, albatta. Yordam bo'l, dangasa, yana bir marta. O'toch! Ha, mana o'sha qishloq. Topdim. Hammasi tayyor. Menga omad tilang. Men boryapman, yaramas smurflar. Endi qocha olmaysiz. U qishloqni topdi. Uni to'xtatishimiz kerak. Qishloqni nishonga olamiz. Tayyorlan. Nishonga ol. O'toch! Ajdar! Yo'q! Qishloq qayerga g'oyib bo'ldi? Uni o'z ko'zlarim bilan ko'rgandim-ku. Biz uddaladik, ota Smurf. Qo'ying! Bezbet, qishloqni yo'qotib qo'ydik. Yaramas maxluq. Hammasiga sen aybdorsan. Sen! Voy, yordam bering! Qutqaring! Yordam beringlar! Qo'rqmas va dangasa. Ko'rsatgan jasoratingiz va mardligingiz tahsinga loyiq. Dangasa qani? Hammasini yaxshi bo'lishini bilardim. Hech ham qo'rqmadim, chunki biror yo'lini topishingizga ishonardim. Gargamel, qoching! Hammasi seni deb bo'ldi, ahmoq mushuk. O'zingni oqlab nima deya olasan? Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy! Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Smurf sho'rvasi. Ota Smurf, biz Smurf meva tergani ketyapmiz. Yaxshi, ammo Gargamelni uy yonida ehtiyot bo'ling. Ovozingizni chiqarmang. Xo'p bo'ladi ota Smurf. Xuddi mitti sichqonlardek ehtiyotkor bo'lamiz va siz aytgandek oyoq uchida yuramiz. Senga ishonaman bilag'on. Bora qolinglar. Ehtiyot bo'linglar. Hayır, ota Smurf. Hayır ota Smurf. Yuragim smurflarni baxtiyor uxlayotganini ko'rib quvonadi. Uxlab qoldi.
Bo'ldi, kuylashni to'xtating. Ko'zingga qarab smurflasang bo'lmaydimi, landavur? Nima bo'ldi, bilag'on? Ota Smurf Gargamelni uyi yonida shovqa solmanglar dedi. Chunki Gargamel dushmanimiz va u sizga bor yo'g'i shuni aytmoqchi edim. Sizga nima dedim? Ota Smurf, hoy, shoshmanglar. Voy, kim bu? Bilmadim, ammo u Gargamelning uyi tomonga ketdi. Yo'q, Ota Smurf hech qachon. Hoy, shoshmanglar. Ikki yildan beri smurfitsitlar formulasi ustida ish olib bordim. Eshityapsanmi, Bezbet? Oxirgi qo'shimcha qoldi. 8 tomchi ilon zahri. Bir tomchi ortiqcha bo'lsa ham dahshatli portlash yuz beradi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Bezbet! Seni postakka aylantirib qo'yaman yoki sholchaga yoki nima deb o'ylaysan? Nima qilyapsan? Sen kimsan o'zi? Kimsan? Men Ovchofatman. Qornim och. Ha, menda yegulik yo'q. Ketishim mumkin. Uzr, do'stim. Yo'q, ketmayman. Ketishni istamayman. Jahlim chiqayapti. Chunki qornim och. Haliga o'ylab ko'rish kerak. Balki qayerdadir biror yegulik qolgandir. Mazali taom keltir. Yuringlar, nima bo'lishini ko'ramiz. Ota Smurf doim aytadiki, "Hoy, shoshmanglar." Ochofat ovqatlanishni yaxshi ko'radi. Yaxshi. Endi balki sen Ochofatni qorni to'ymadi. Yana ovqat yeyman. lekin boshqa ovqat qolmadi-da. Uzr. Mana bu ovqat. Yo'q, bu mening mushugim. Bezbetni kuni bitibdi. Ha, u yomon. Agar mushukni yesang, tuka jig'ildoringni qaynatadi. Uni yema. Nima? Ochofatni qorni och. Ochofat ovqat yeyish kerak. Balki bu galvar smurflardan qutulishimga yordam berar. Mazali. Ochofat mazali narsalarni yaxshi ko'radi. Menga qara. Ochofat, agar chindan ham mazali taom yemoqchi bo'lsang, senga dunyodagi eng mazali taomni tayyorlab beraman. Rostdanmi? Qanaqa? Smurf sho'rva. Nimali sho'rva? Smurfli sho'rva. Qishloqqa qayta qolaylik. Ha, yaxshi fikr. Sizga aytgandim, ha? Aytgandim. Qiziq, mazali taomlari ko'pmikan? Ota Smurf! Biz bahaybat odamni ko'rdik.
U Gargamelning uyida. Ular smurf sho'rva tayyorlashmoqchi. Ularga aytdim, ota Smurf ruxsat bermaganlar dedim, quloq solishmadi. Smurf sho'rva? Smurf sho'rvani yomon ko'raman. Gargamel o'sha barzangi bilan kelib bizni smurflab ketmoqchi. Tinchlanning, tinchlanning. Hech kim kelmaydi. Qo'rqishga hojat yo'q. Bexavotir yashayveringlar. Smurflarni tanib olish juda oson. Kichkina, ko'm-ko'k va juda mazali. Judayam. Mazali? Smurflar qayerda o'zi? Ular menimcha haligi, ana u yerda. Ha. Ochofatni qorni och. Ochofat mushkli sho'rva xohlaydi. Yo'q. Smurf sho'rva undan mazaliroq. Mushuk bilan ishtahingni buzib nima qilasan, a? Yura qol, yur. Qayerda ekan? Menimcha, Ochofat. Mensiz qayerga ketdi ekan, a? Yana yo'ldan adashdim. O'sha la'nati smurflar qishlog'ini sira topolmas ekanman-da. Hech qachon. Smurflar! Ochofatni qorni och. Smurflar! Voy, menimcha bu barzanka. Ota Smurfga xabar berish kerak. Tezroq uch qushcham, tezroq. Smurfga o'xshaydi. Ochofat yetib oladi. Ota Smurf! Barzanka qishlog'imizga kelyapti. U katta va qo'rqinchli. Lekin ota smurf qishlog'imizni hech kim topolmaydi degandingiz-ku. Ha, aytgandim. U bizdan sho'rva pishiradi. Qozonga tushamiz va hammasi tugaydi. Har bir smurf o'zi uchun kurashmoq lozim. Halok bo'lamiz. Jim, nolishni bas qiling. Falokatni mardlarcha qarshi olamiz. Aynan shunisi qo'rqinchli-da. Oshqozoni mazali taomni sezayapti. Smurflar qishlog'i mana u. Endi nima qilamiz? Tinchlanning. Barzangni hurmat bilan kutib olamiz. Mehmon qilamiz. Bayram? Ota Smurf esini yeb qo'yibdi-ku. Bayramlarni yomon ko'raman. Ota Smurf, barzanka kelyapti. Qarang. Tayyorlaning. Naqadar mazali. Ochofat mazali taomlarni xush ko'radi. Ko'rinishing ishtahamni ochyapti. Xush kelibsiz, janobi Ochofat. Biz tomonlarga qay maqsadda tashrif buyurdingiz? Men ochman. Sho'rva ichmoqchiman. Smurf sho'rvami? Marhamat. Smurflar, sho'rva qaynatadigan katta qozonni keltiring. Sho'rva qaynatadigan qozon? Qani tezroq bo'ling. Xo'p bo'ladi. Biroz o'tirib turing, janobi Ochofat. Orkestrimiz esa ishtaha ochuvchi kuylardan chalib beradi. 1, 2, 3. Ajoyib. Shunday emasmi? Men sho'rvadan xabar olib kelaman. Tezroq. Qornim och. Sehrli damlama uchun hamma narsalarim bor ekan. Jiqna, keksma, tortni pishirgin. Shirin va to'yimli bo'lsin. Qornim ochdi. Tezroq. Xo'p bo'ladi ota smurf. Chorni top. Mehmonga she'rlarda o'qib bersin. Men damlama tayyorlayman. Qornim ochdi. Oshofat uchun sovg'ami? Bu syurpriz. Yaxshi, lekin juda achchiq ekan. Sehrli damlamam tayyor bo'ldi hisob.
Ochofatni qorni ochdi. 1000 yil o'tsa ham o'sha qishloqni albatta topaman. Eshityapsanmi, Bezbet? Shirinliklardan tatib ko'ring, janob Ochofat. Juda ham mazali o'xshayapti. Siz uchun maxsus qo'ziqorinli pirog, smurf mevali keks, asal smurflangan tort tayyorladim. Yaxshi. Bilsangiz bu mazali taom. Qornim to'ymadi. Smurf sho'rva qani. Sho'rva? Hammasini o'zim yesam bo'larkan. Hozir senga sho'rvani ko'rsataman. Au! Ochofatni tepa ko'rma. Sho'rva keltir. Mendan ko'rasan hali, janob Ochofat. Yaqin qoldi Bezbet. Ko'nglim sezyapti. Ha, ketdik. Biroz asaldan qo'shsam bo'ldi. Qornim ochdi. Bunaqa ishimni tugatolmayman. Sho'rva keltiring. Menga qara, Ochofat. Sen Ota Smurf, omonmisiz? chidasam bo'ladi shekilli. Ota Smurf, ruxsat bering, uni bir smurflab kelay. Nima qilamiz ota Smurf? Meni eshiting, yagona yo'li smurf sho'rva pishirish. Nima? Ha, boshqa tomonga burildik shekilli, Bezbet. Reja quyidagicha. Suv qaynasi bilan hammangiz qozonga sakraysiz va Hech qachon. Yo'q, qayta sakramayman. Kerak. qaytinglar-chi. Qo'rqmanglar. Bu damlama sizni qaynoq suvdan himoyalaydi. Sho'rva bering. Bo'ldik, ketdik. Ochofatning sho'rvasi qani? Hozir pishadi, janob Ochofat. Suv qaynasin. Smurf sho'rva mazali bo'lsin. Yo'qsa qishloqni vayron qilaman. Tuz, lavr yaprog'i, sabzi, piyoz, 5 ta kattaroq smurflardan solamiz. Kattaroq ko'ngillilardan bormi? Men birinchiman ota Smurf. Men ham. Men ham. Men ham. Ko'ngillilarni yomon ko'raman. Juda soz. Doyurak smurflar, tezroq sakrang. Naqadar mazali. Suv iliqqina ekan. Sho'rva pishdimi? Yo'q, 1 daqiqa qoldi. Avval smurflarni sho'rvadan olamiz. Suv qaynamayapti. Yana o'tindan tashlash kerak. O'tin? Jigarrang, ingichka cho'pchalar. Ular o'rmonda ko'p bo'ladi. Siz juda kuchli va mard ekansiz. Ochofat o'tin olib keladi. Tezroq chiqinglar. Qo'rqmas, kiyimlarni sol. Tayyor bo'ldi. Ochofatni chaqir. Janob Ochofat, sho'rva tayyor. Mana o'tinlar. Ehtiyot bo'linglar. Xo'sh, qalay, yoqdimi? Sho'r qilibsan. Foydasi yo'q, Bezbet. Smurflarni hech qachon topa olmaymiz. Ammo Yordam bering. Ahvolim yomon. bu Ochofat-ku. Mana u. Qishloq ham shu yerda ekan. Ko'zlarimga ishongim kelmayapti. Nahotki qishloqni topdim. Nima bo'ldi?
Oshofat maxluqqa aylandi. Tashvishlanma, bu yaxshi. Nima? Ya'ni smurf sho'rva yeganlar shu ahvolga tushadi. Gargamel senga aytmaganmidi? Yo'q. Qo'lga tushdingizmi yaramas smurflar? Quloqni eslasang, burun ko'rinar ekan. Smurflar, hammangizni yeb qo'yaman. Tez bet ularni tut. Qochinglar! Qochinglar! Gargamel Oshofatga smurf sho'rva mazali bo'ladi deganda. Gargameldan o'z holingga qaytaruvchi sehrli afsunni so'ra. Mana ularni mushukni haydasang-chi. Mushuk go'shti? Sizlardan smurf do'lma, smurf kabob va smurf dimlama qilaman. Mazali taomlardan senga ham beraman, bezbet. Sen oy. Ochofat? O'zgarib ketibsanmi? Yaxshi tomonga demoqchi edim. Ko'rinishing chakki emas, juda yarashibdi. Judayam. Nima yarashibdi? Tasqaraligimmi? Joduli taom ber. Joduli taom? Seni o'z holingga qaytara olmayman, sehrim yetmaydi bunga. O'zing menga smurf sho'rva yegin deganmiding? Lekin men Ochofatni ko'rkam o'g'lon holiga qaytar. Bu qo'limdan kelmaydi. Sehrni qaytaruvchi taomni bilmayman. U biladi. O'z holimga qaytar. Buning iloji yo'q. Iloji bor. Unda seni o'rmonga uloqtiraman. Xo'p, o'z holingga qaytaraman. Lekin kerakli barcha narsalar uyimda. Yo'lni esa bilmayman. Balki smurflar qishloqdan uyimgacha bo'lgan yo'lni chizib berishar. Shunda sehrli damlamani tezda tayyorlab kelardim. Xo'sh, nima deding? Xaritani chizing. Bu juda oson. Katta eman yonidan o'ngga qayrilasan, keyin to'g'riga ketaverasan. Shunchaki yordam bermoqchi edim. O'ylab ko'rishga vaqt bering. Bu juda oson. Katta eman daraxti yonidan o'ngga, keyin to'g'riga. Yo'q. Chapgamidi yo to'g'rigamidi? Esimdan chiqdi. Nima qilsak ekan, a? Sehrni qaytaruvchi taom qani? Ochofatni jahli chiqayapti. Jahl chiqqanda esa Ochofat hamma narsani sindiradi. Tinchlan, hozir tayyor bo'ladi, hozir. Nima dedi? U tayyor bo'ldi, dedi. Mana tayyor bo'ldi. Ta'sir qilarmikin? Albatta. Abrakadabra shvabra. Voy xudoyim. Tarkibini o'zgartirib ko'raychi. Hozir. 1 daqiqa. Ochofatni jahli chiqdi. Avoy! Sabr qil. Bu yordam beradi. Ishon. Albatta yordam beradi. Ochofatni rostagamiga jahli chiqdi. Yo'q. O'z holingga keltiraman. Rabra. Boshqa afsunni qo'llaymiz. Hozir. Fokus. Oshofat Gargamelni yomon ko'radi. Men ham yomon ko'raman. Janob Ochofat yaxshigina ta'zirini yedi. Oshofat Gargamelni yeb tashlaydi. Janob Ochofat, mana buni yeb ko'ring, yordam beradi. Qo'rqmang, ota smurf hech ham aldamaydi. Qaranglar, Ochofat yana ko'rkam o'g'longa aylandi.
Lekin bu nima edi, a? Sirib daraxtining bargi. Shu o'rmonda o'sadi. Farel bargi? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Och ofat qariyam och. Voy, men ketdim. Qochdik. Tezroq. Yo'q, men mazali emasman. Sho'r, qoq suyakman. Balki smurflardan yersan. Yoki mushuknimi? Smurflarni ham, mushukni ham yemayman. Menga Gargamel kerak. Och ofatni qorni ochdi. Gargamel sho'rvasining ta'mi qanday bo'larkin? Yoqimsiz, bemaza bo'lsa kerak-da. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy, bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Sehrgar Smurf. Vaysaqi, qayerdasan? Vaysaqi, uni tezroq topsak mazza qilib. Uxlardim. Biz bilan birga edik-ku. Qayerga smurfladi? Balki uni Gargamel tutib olgandir. Gargamel? Bu yerda Gargamelni ko'rmayapman. Hidi ham kelmayapti. Men ham ko'rmayapman. Qishloqqa qayta qolaylik. Uxlardik. Vaysaqini yo'qligiga ishonch hosil qilish kerak. Badbo'y hid kelyapti. Ha, to'g'ri, xuddi Gargamel. Xo'sh, bu mitti josus smurflardan mazali somsalar chiqadi. Vaysaqini nima qilding, Gargamel? Kimni? Demak, bu yerda emas ekanda. U yerda yo'q. Agar bo'lganida qozonda qaynayotgan bo'lardi. Yaqinroq kel, bir sirni aytaman. Sir? Voy! Katta xato qilding. Juda katta xato. Ha? Qo'ysang-chi, qo'rqmas. Shunda ham ahvolimiz yomon. Ha, Vaysaqi maza qilib uyda uxlayotgandir. Unga havasim kelyapti. Bezbet, bu nima qilganing? Portlab ketadi-ku. Yerga yot. Nima edi bu? Farqi nima? Tezroq qochdik. Yaramas, noshud hayvon. Bir kunmas bir kun men seni... Qochib ketishyapti. Probirkani vaqtida tushirib yubording-da. Ha, hammasi rejaga asosan ketyapti. Portlash, qochishlari. Smurflarning kuni bitdi deyaver. Barakalla Bezbet. Qayerga boryapti Vaysaqi? Hamma yerimni yomon ko'raman. Ni ham yomon ko'raman. Vaysaqi, ishonchim komil. Xursandchilik qilmasang tuzalib keta olmaysan. Xursandchilikni ham yomon ko'raman. Ota Smurf, Gargamel bizni tutib oldi. Zo'rg'a qochib qoldik, ota Smurf. Shoshilmasdan hammasini birma-bir ayting-chi. U Vaysaqini tutib olgan deb o'yladik. Asir bo'lishni yomon ko'raman. Ota Smurf, Gargamel nimanidir rejalashtiryapti. Albatta rejalashtiradi. Reja tuzmasa yasholmaydi. Bu gal jiddiyga o'xshaydi. Ota Smurf, o'sha jiddiy xavfga tayyorgarlik ko'rish zarur. Tushundingmi?
Smurf etamga. Naqadar ajoyib karnaychi. Ha, quvonchdan ko'zlaring chaqnab ketadi. Anavi yerda qandaydir nur taralyapti. Qaragin. Kitob, qo'yin. Oddiy kitob emas, sehrli kitob. Uni ota Smurfga olib boramiz. Tushunmayapman. Gullarga nima bo'lyapti? Yana afsun formulasida adashgandirman-da. Ota Smurf, ota Smurf. O'rmonda sehrli kitob topib oldik, ota Smurf. Sehrli kitob? Bu sehrli kitob sehrgarlar sehrgari, bebaho sehrgar Smurfga tegishli. Sehrgar Smurf? Lekin o'zingiz doim bizdan boshqa Smurflar yo'q derdingiz-ku. Ularni borligini bilmasdim-da. Sehrgar Smurf haqida sira eshitmaganman. Ishonchim komil, u siz bilan tenglasha olmaydi. Jodusi qanday kuchga egaligini ko'raylik-chi. Tulku Uftahan. Bundan chiqdi u sizdan kuchliroq ekanmi, ota Smurf? Haligi men Agar qayerdadir bizdan boshqa Smurf yashayotgan bo'lsa, uni qishlog'imizga olib kelishimiz kerak. Shundaymi, ota Smurf? ha, balki shundaydir. Kitobda yozilishicha, u tog' cho'qqisida yashar ekan. Unga olib boradigan yo'l juda uzoq. Uzoq yo'llarni yomon ko'raman. Senga nolimaslik kerak degandim-ku. Ya'ni uzoq yo'llar unchalik yoqmaydi. Yo'q, uzoq yo'llarni yaxshi ko'raman. Baribir ahvolim yomon. Yuringlar, yo'l o'tamiz. Ota Smurf, hali uzoqmi? Yaqin qoldi. Juda charchadim. Hali uzoqmi, ota Smurf? Oz qoldi. Hali uzoqmi, ota Smurf? Oz qoldi. Hali uzoqmi, ota Smurf? Yaqin qoldi dedim-ku. Ehtiyot bo'ling, mayda qadam tashlang. Ehtiyot bo'ling, xatarni sezyapman. Xatarni yomon ko'raman. Balki uyda hech kim yo'qdir. Joyingizdan qimirlamang. Shu yerda qoling. Men bir o'zim boraman. Men eng qudratli sehrgar Smurfman. Senchi kim bo'lasan? Men ota Smurfman. Ota Smurf? Meni qavmimdan ekansan. Qarindoshlarimni anchadan beri uchratmagandim. Xush kelibsan. Bu yerlarga nima yetaklab keldi seni? Kitobingni o'qiganman. O'zing bilan tanishmoqchiman. Ha, buni tarix uzun. Afsunlar kitobimni topsan-da, ha? Bular kim? Smurflarmi? Marhamat bolalarim, yaqinroq keling, sizlarni ko'rmayapman. Yaqinroq. Yaqin kelishni yomon ko'raman. Ha, yaqinroq, ana shunday. Bu yoqqa kel, yaqinroq. Yo'q, orqaga, orqaga. Gargamel. To'g'ri aytding, ota Smurf. Gargamelni yomon ko'raman. Voy, ota Smurfni nima qiladi? Uni qo'riqlab tur, bezbet. Endi esa yaramas noshud Smurfchalar meni qishlog'ingizga olib borasiz. Buni orzu ham qilma. Seni qishlog'imizga olib bormaymiz. Yovuz, yaramas Gargamel. Senga hech qachon hech nimani ko'rsatmaymiz. Hech qachon. Bu bizni so'nggi so'zimiz. Balki o'ylab ko'rarmiz-a? Quloq soling. Unga yo'lni ko'rsatib ko'rmang. Ko'rsatmasangiz nima bo'lishini namoyish etishimga ruxsat etgaysiz. Sabakasama. Ko'rdingizmi meni yaramas do'stlarim? Afsunni nihoyasiga yetkazsam, ota Smurf halok bo'ladi. Buni xohlamasiz? Voy, nima qilish kerak? Ota Smurfni o'ldirishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Mayli, yaramas Gargamel. Ota Smurfni tinch qo'y. Seni qishloqqa olib boramiz. Yo'q, meni nima qilsa qilaversin. Kasaba!
Yo'q, ota Smurf, u aytganidek qilamiz. Bir-birimizni tushunishimizni bilardim. Hali uzoqmi? Yaqin qoldi. Uzoqmi hali? Ha, hali uzoq. Ovozingni o'chirsang-chi. To'xta. Kimsan? Men haqiqiy sehrgar Smurfman. Eng qudratli sehrgarman. U mavjud emas. Uni o'ylab topgandim-ku. Men haqiqiyman. Buni isbotlash uchun yerni larzaga keltiraman. Saba! Bu shunchaki bir afsun. Oddiy sehrgarning qo'lidan ham keladi. Ishonmayapsanmi? Unda oyog'ing ostidagi yerni qumga aylantiraman. Saba! Bas qil. Bas qil. Ogohlantiraman. Men seni Ko'zlarimga ishonmayapman. Uni sehri ota Smurfnikidan ancha kuchli ekan. Xo'sh, endi ishondingmi? Yo'q, sen qallob aldoqchisan. Shoshmay tur hali. O'zing bilasan. Buyuring yangi xo'jayin. U sehrgarni o'rmondan haydab yuboring. Yo'q, nari turlaring. Yo'q, qochdik bu yerdan. Tezroq. Rahmat senga sehrgar Smurf. Qishlog'imizni qutqarding. Sehring ota Smurfnikidan ham kuchli ekan. Ota Smurf qayerda? Toqqa borib uni Tashvishlanma, qo'rqmas. Men omonman. Ajoyib. Aslida sehrgar sizligingizni bilardim. Shunchaki boshqalarni tekshirayotgandim. Ammo mo'jizalarni qanday amalga oshirdingiz, ota Smurf? Yolg'iz emasdim. Xayolparast, usta, ziqna, hazilkash, shoir, musiqachi. Lekin ota Smurf, zilzila qanday paydo bo'ldi? Juda oson, Landavur. Diqqat, Smurflar, sakrang! Hayır! Sizga yetadigan yo'q, ota Smurf. Siz eng kuchlisiz. Men buni doim aytaman. Voy, qachon aqlim kirarkan? Ota Smurf, negadir mazam yo'q. Rangingda rang qolmabdi. Qayerga og'riyapti? Hamma yerim. Menimcha muammo nimaligini bilaman. Voy shaqam, adashibman. Qattiq xursandchilik dardingni kuchaytirib yuboribdi. Demak, avvalgidek bo'lishim mumkinmi? Bu so'zni yomon ko'raman-u, ammo Rahmat, ota Smurf. Xursandchilikni yomon ko'raman. 3 tilak. Yordam bering, yordam qutqaring. Tezroq bulag'on, u yetib qolyapti. Qo'rqma Landavur, u ko'prikdan o'ta olmaydi. Mushuklar suvni yomon ko'rishadi. Sal qolsa tutib olardi bulag'on. Yo'q, vaziyatni nazorat qilib turgandim. Bulag'on, bu nima? Nima bo'lardi? Ko'zada. Qiziq. Voy, ichida nima bor ekan? Voy, Jinku. Buni men topdim. Meni sen topdingmi? Aslida u birinchi ko'rib qoldi. Ha, aslida seni men topdim, Galvars.
har 100 yilda ko'zadan chiqib 3 ta tilakni bajo keltiraman. 3 ta tilak. 3 ta tilak? Ha, ammo oldin sehrli so'zlarni aytishingiz lozim. Men sehrli so'zlarni bilmayman. Senchi bilag'on? Bilaman. Fokus mokus. Hokus trokus. Yo'q. Epsi plepsi. Yo'q. Vaqtingiz tugayapti. Kun botganida yana 100 yilga ko'ziga kirib ketaman. Tilaklar esa bajo etilmay qolaveradi. Judayam yomon jin ekan. Agar chindan ham jin bo'lsa, negadir uni aldoqchi deb o'ylayapman. Aldoqchi? Voy, qutqaringlar! Darhol bizni pastga tushir. Pastga tushiraymi? Marhamat. Ishlarim judayam ko'p. Sehrli so'zlarni esla olmasangiz, unda ularni eslay oladiganni yoniga olib boring. Hoziroq. Do'pillamang. Shularning sayrashini eshita olmayapman. Ha, albatta janob jin. Mana bezbet yangi smurf proyektorim tayyor bo'ldi. Hozir uni sinab ko'ramiz. Ha, ishlayapti. Qara, bezbet. Bu smurflar-ku, ha? Bu kim bo'ldi? Jinmi? Ishonchim komil. Ota smurf sehrli so'zlarni albatta topadi. Ha, 3 ta tilak aytamiz va ular amalga oshadi. Qoyil. Tilaklar amalga osharkanmi? La'nat apparat ishlasang-chi, ha? Voy jinursin, o'sha jinni qo'lga kiritishim shart. O'shanda jirkanch maxluqchalar yovuzlik nimaligini bilib olishadi. Ha? Nima bu? Bu yovuz jin. Zo'rku, haqiqiy jin. Jinlarni yomon ko'raman. Agar o'ylab ko'rilsa, hammasini ham emas. Tezroq, ota smurf qayerda? Ildizlar terganib ketdi. Kechki tomon qaytarkan. Xo'sh, smurflar sehrli so'zlar bo'lmasa, tilaklar ham bo'lmaydi. Tilaklar yo'q. Xafa bo'lmang. Mana siz uchun tort pishirdim. O'z qo'lim bilan. Juda yoqimli. Qanchalar yaxshi ekanligimni ko'rsatish uchun uni sizlar bilan baham ko'raman. Ha, juda kulgili janob jin. Menimcha bu yomon. Asabiylashma qizaloq, tort hammaga yetadi. Bas, yetar. Shuncha chidaganimiz. Mard bo'lsang maydonga chiq. Voy, bu nimasi? Voy, ey. Zarbasi kuchli ekanmi? Yo'q. Bu emas. Yo'q. Sehrli so'zlar. Yo'q. Ha! Afsungar ota-bobolarimning afsun kitobi sehrli so'z shu yerda bo'lishi kerak. Xo'sh. Mana u. Yovuz jin ushbu sehrli so'zlarga bo'ysunar ekan. Ha, Quastical Pickle. Endi dodingizni kimga aytasiz, smurflar? Jinning yangi xo'jayini kamina bo'ladi, kamina. Siz smurflar hech nimaga yaramas ekansiz. Istaganimcha ustingizdan kulishim mumkin. Miriq kulaman. Bas yetar. Ortiq chidolmayman. Yovuz jin yo'qol qishlog'imizdan. Ha, yo'qsa o'zimiz haydaymiz. Yo'qol. Yo'q, shoshma. Ular hazilashyapti. Ular bunday demoqchi emas edi. Meni haydashga hech kim jur'at topa olmaydi. Shunaqami? Smurflar olg'a! Nima bo'ldi? Ota smurf, bu jinning ishi.
Yovuz jin bizni qishloqdan haydadi, ota Smurf. Jinlar bilan oldin uchrashganman. Hojin, qilig'ingni bas qil. Odobli bo'l. Yo'qsa g'oyib bo'lishingni tilaymiz. Nahotki sehrli so'zlarni bilasanmi? Sehrli so'zlar? Aqlini ishlat, otaxon. Hoziroq o'z holiga qaytar. Albatta. Marhamat. Uzukka ko'z qo'ygandek. Classical Pickle. Yovuz jin, qayerdasan? Meni eshityapsanmi? Classical Pickle. Classical Pickle. Quloqlarimga ishonmayapman, kimdir sehrli so'zlarni aytdimi? Classical Pickle. Voy, bezbet, uddaladim. Keldi. Omading bor ekan. Ammo 10 daqiqadan keyin quyosh botadi va men ko'ziga qaytib kirib ketaman. Unda shoshilish kerak. Jin, biz Smurflar qishlog'iga borishni xohlaymiz. Yana o'sha zerikarli joygami? Ha, mayli. Gargamel ko'rinmayaptimi? Yo'q, Smurfetta. Surpriz, Smurfchalar. Gargamel? Qochishdan foyda yo'q. Baribir qocha olmaysiz. Sehrli damlamalar, afsunlar, aralashmalar qayerdan topdingmi endi? Ota Smurf, Gargamel qishloqda. Sehrli so'zlar qayerda ekan, ha? Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. La'nati, jirkanch mitti maxluqchalar. Yovuz jin. Labbay xo'jayin. Mana va yaramas Smurflarni qaytarishingni istayman. Istagingiz bajo bo'lgay. Ya? Unaqa emas-da. Yovuz jin, barcha Smurflarni qo'lga olishni xohlayman. Qo'lga tushdingizmi? Ota Smurf, faqat biz qoldik. Voy, qochib qoling. Jin, ularni to'xtat. Nega ekan? 3 ta tilagingni tilab bo'lding. Nima? Jin, buyuraman. Men seni xo'jayiningman, tushundingmi? Qani bajar. Yamangus, flangus, yo'q. Flagber, blaber, yo'q. Barakalla bezbet. Jinsiz ham uddalaymiz. Barakalla. Bunito, yo'q. Mabuin, tatuin, yo'q. Mana ekan. Kvastikal pikal. Sehrli so'zlar. Gargamel va bezbetni kichkina qilib qo'yishingni xohlayman. Tezroq bo'l. Birinchi tilak uchun yomon emas. Bolalar, uni Smurflang. Ortidan quvlang. Ota Smurf, ular ketishyapti. Hech kishi yo'q. Yana 2 ta tilagimiz bor. Ulgurmaysiz, quyosh botishiga 30 soniya qoldi. Koshonamga ketdim. Yovuz jin, hammasini o'z holiga keltirishingni buyuraman. Bu shartmikan? Qani? Xo'p, xo'jayin. Yordam beringlar! Qutqaringlar! Shoshmay turinglar, Smurflar. Qo'limga tushasiz-ku hali.
Xo'sh, smurflar, afsuski vaqtingiz tugadi. Men ketdim. Shoshma. Quyosh botishida 10 soniya bor. Yana bitta tilagimiz qoldi. Xo'p, amringizga muntazirman. Yovuz odatidan xoli bo'lmagunicha ko'zida qolishingni buyuraman. Bu adolatdan emas. Yovuz bo'lishni yaxshi ko'raman. Qara Vaysaqa, porloq yulduz. Aytishlaricha, uni ko'rganlar tilak tilashi mumkin ekan. Tilaklarni yomon ko'raman. Vaysaqa! Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy! Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Smurf maxluq. Barakalla usta. Chaqqarroq ishla Vaysaqa. Jadvaldan orqada qolyapsan. Bilag'onlarni yomon ko'raman. To'xta. Bunday qilma, yiqilib tushasan. Shoshma, o'zim chiqyapman. O'zing o'tirgan shoxni arralama degan maqolni eshitmagan ko'rinasan. Avval o'yla, keyin arrala. Shoxni arralasang, yiqilib tushasan. Narigi tomonga o'tib arrala. Tushunarlimi? Shundaymi? Ha, endi arralashda davom etishing mumkin. Yaxshiyam shu yerdan o'tib qolibman. Bo'lmasam yiqilarding. Ha, to'ppi to'g'ri. O'gitlarim foyda beradi degan umiddaman. Yo'q! Qoyil, barakalla. Ana shunday mahkamroq bog'lang. 7 o'lchab bir kes deyishadi. Ajoyib maqol. Dangasa, ishdan qochish yaxshi emas. Hammasini ota Smurfga aytib beraman va u bunga Ota Smurf, sizni yordamingiz kerak. Smurflanish uchun bir chimdim mandragondan qo'shamiz. Yaxshi. Endi o'g'itning ta'sirini ko'ramiz. Qani, o'soqol. Ha, o'syapti. Uddaladim. Gul quvvatini topdim. Ya, nima bu? Nahotki yana adashgan bo'lsam? Oshirib yuboribman-ku. Ya. Voydat! Smurf maxluq. Nahotki seni o'stirganni yemoqchi bo'lsang? Mana buni yeb ko'rchi. Hoy, shoxlaringni mendan ol. Yordam beringlar.
qutqaringlar. Ye, ota Smurf-ku. Ota Smurf. Tezroq. Nafas ola olmayapman. Tezroq. Qani ota Smurfni qo'yib yuborchi, yaramas, ajriq o't. Yordam bering. Qo'rqmas, tomiriga bolta ur. Xo'p bo'ladi. Ahvolingiz yaxshimi, ota Smurf? Ha, lekin mana bu yangi o'g'il juda xavfli. Uni o'zgartirib bo'lmaydi. Buni cho'lga borib ko'mib qo'yinglar. Boringlar. Xo'p, ota Smurf. Yur dangasa. Smurflar cho'li juda uzoqda. Rosa charchadim. Oyoqlarimda ham mador qolmadi. Belkurak ham og'irlashyapti. Balki dam olarmiz. Hoy, bunga qara. Jarlik. Nima bo'pti? Bu cho'ldan ancha yaqinroq. Ha. Shoshma, buni yerga ko'minglar degandi. Nima? Bu yer emasmi? Ha. To'g'ri aytasan. Qani, ucha qol. Oq yo'l. Muammodan ham qutuldik. Ha, yura qol, uxlash vaqti bo'ldi. Xato qilib qo'ymadikmikin? Shuni o'ylab, uyqum ham o'chib ketdi. Qo'rqmas aytganidek, cho'lga borishimiz kerakmikin, a? Balki qo'rqmas nima qilishni bilar. Nima bu? Qo'rqib ketyapman. Uyga bora qolay. Nima bu? Kim bor? Voy! Meni bezovta qilayotgan kim? Nega shovqin solyapsiz? Shovqinni yomon ko'raman. Bu meni kardayim emas. Kimningdir sog'lig'i yomonlashdimi? Ota Smurf tungi shovqin tungi hordiqqa xalal beradi deydi. Bu qanday shovqin? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bu men, ota Smurf. U qarigi katta ulkan narsa ustimdan uchib o'tdi. Soyasi katta, dahshatli qaqallagan tovush eshitildi. Dahshatli uvillash. Ota Smurf! Obod shimshidon! Kimdir hamma oziq-ovqatni yeb qo'yibdi. Hammasini? Bu kimning ishi bo'lishi mumkin? Ota Smurf, qarang. Qush izlari. Bu qush emas, qandaydir maxluq. Demak, oziq-ovqatimizni ulkan qush yeb qo'ygan. Kashtanlar, makka jo'xori, hatto asalimizni ham. Dahshat. Ish qilib ko'prikka tegmagan bo'lsin-da. Yo'qsa eguliklarni daryodan olib o'ta olmaymiz. Yo'q. Yuringlar, ko'prikni tekshiraylik-chi. Ko'prikni tekshirishni yomon ko'raman. Xayriyat, ko'prikka tegmabdi. Demak, yegulik topib kelsa bo'larkanda. Maxluq qush. U qayerdan paydo bo'ldi? Maxluq qushlarni yomon ko'raman. Ehtiyot bo'ling, u yana kelyapti. U ko'prikni buzib tashlaydi.
Yiqilishni yomon ko'raman. Smurflar, qishloqqa qaytamiz. Ehtiyot bo'linglar. Bu yoqqa yashirinadigan joyni bilaman. Kel bu yoqqa, hoy chumchuq. Qorong'ulikni yomon ko'raman. Voy, biram qo'rqinchliki. Endi nima qilamiz, ota Smurf? Maxluqni aldaymiz. Qani, ortimdan. Juda aqllisizda, ota Smurf. Har qanday vaziyatdan chiqib keta olasiz. Qoyil. Hamma majlisga yig'ilsin. Sizlarni xavf-xatardan ogoh etish uchun to'pladim. Maxluq qushdan himoyalanish chorasini o'ylab topishimiz zarur. Tushunarlimi? Yomon ko'raman. Qushlarni yomon ko'raman. Hammasini yomon ko'raman. Smurf maxluq. U menga tashlangan gulni eslatyapti. Cho'lga ko'mish kerak degandim-a senga. Ha, lekin sen Qo'rqmas. Dangasa. Labbay ota Smurf. O'g'itni aytganimdek cho'lga ko'mganmidingiz? Haligi dangasi aslida Mana jarga tashlagandik, ota Smurf. Jarga? Nima uchun aytganimdek qilmadingiz? Ha? Doim ota Smurf aytganidek qilish lozim. Chunki u Yashirining. ota Smurfning gapiga kirmasa nima bo'lishini ko'rdingizmi? Barcha muammo boshingizga tushadi. Bu aniq. Maxluq uyga qanday kirarkan, ko'ramiz. U eshikdan kirmadi. Hoy maxluq qush, senga sovg'am bor. Ajoyib, syurpriz. Hoy, sovg'ani ham shunday qiladimi? A? Kulguli emas. Tezroq o'rmonga qoching. Shu yerga berkina qolaman. Ortimdan xavfsiz yerni bilaman. Yoqqa, maxluq, kel. Uchib ketyapti, ota Smurf. Yaxshi, qolganlarni ham chaqirish kerak. 1, 2, 3. Smurflar! Smurflar! Qayerdasiz? Smurflar! Iya, bu o'zimizning laylak-ku. Ularni chaqirishimizga yordam beradi. Bo'ldi. Omadingni bersin. Maxluq qushdan ehtiyot bo'l.
Maxluqni ko'ryapsanmi, Smurfetda? Maxluqni yomon ko'raman. Yo'q, lekin men Bu maxluq, men buni yuragim bilan. sezyapsanmi? Yo'q, aslo qo'rqmayapman. Men umuman qo'rqmayman. Hech qachon qo'rqmayman. Maxluq, dahshatli maxluq. Maxluq. Axir bu laylak-ku. Shundaymi? Nima bu? Smurflar, eski minoraga kelinglar. Uni laylak ekanligini bilgandim. Buni ota Smurf yozgan. Qolganlarni topish kerak. Smurflar! Nima deysan, Smurfetda? Ota Smurf qayerda ekan? Eski minorada. Yuringlar. Minoralarni yomon ko'raman. Ota Smurf, ana kelishyapti. Qaranglar, maxluq qush. Tezroq qochib qoling. Shoshilma maxluq qush. Shoshilsang hammaga masxara bo'lasan. Menga ishon. Bechora bilag'on. Yashashin laylak! Qoyil! Xursand bo'lishga shoshilmang. Maxluqdan qutulish yo'lini topish lozim. Menda bir fikr bor, ota Smurf. Eski arbaletni tuzatib, Juda ajoyib fikr usta. Ana u! Nima? Kim qachon qayerda? Tayyorlan. Nishonga ol. Tosh ot. Tosh ot. Yo'q, Landavur, bu tosh juda ham kichkina. Keyin noto'g'ri qo'yyapsan. Ota Smurf mana bunday qo'yardi. O'toch. Hammasini otaga aytib beraman. Boshqa nimadir o'ylash kerak. Yo'q, bo'lmaydi. Balki men yo'q, bu ham bo'lmaydi. Topdim. Topdilar. Qo'rqmas, dangasa. O'g'itni qayerga tashlaganingiz yodingizdami? Ha, ota Smurf. Yaxshi, meni o'sha yerga olib borasiz. Kechasi yo'lga chiqamiz. Ehtiyot bo'ling, ota Smurf. Maxluq qush uyg'ongunicha qaytishimiz zarur. Hali uzoqmi? Ozgina qoldi. Uzoqmi hali? Yaqinlashdik. Hali uzoqmi? Ha, uzoq. Shisha anavi yerga tushdi, ota Smurf. Shoshilish kerak. Tong otyapti. Mana o'sha shisha ota Smurf. Menimcha shu yetadi. Buni nima qilasiz, ota Smurf? Aralashma xususiyatini qayta ishlasam, maxluqni yana oddiy qushga aylantiradi. Shunga umid qilaman.
Ulgura olmaymiz, ota Smurf. Ha, kun yorishyapti. Tezroq yuguring. Ozgina qoldi. Ulguramiz. Tezroq, ulguramiz. Tezroq. Yo'q, ulgura olmaymiz. Ha, kunimiz bitgan ekan. Tushkunlikka tushma dangasa. Hali miriqib uxlaysan. Hammasi jonimga tegdi. Smurflar, darchani oching. Bu yoqqa tezroq. Zo'rg'a qutulib qoldik. Ha, bir haftacha uxlolmayman endi. Usta, maxluq qush uchun surpriz tayyormi? Hammasi tayyor, ota Smurf. Katapultani smurflang. Men esa o'g'it bilan shug'ullanaman. Keldi. Tayyorlan. O'toj. Nishonga tegdi. Yo'qolsin maxluq qush. Ajoyib. Bu yovuz maxluqni nima qilamiz, ota Smurf? Bunga qayta ta'sir qiluvchi aralashmadan beraman. Menga esa omad tilang. Qo'rqmas, aytganimda maxluqni yaxshilab tepasan. Ziqna, tumchug'ini bo'shat. Tayyormisiz? Boshladik. Nima? Kim qachon qayerda? Aha, eshitdim. Borib boshqasini qo'rqitgan meni emas. Ota Smurf aralashma xususiyatini qayta ishlab, maxluqni o'z holiga qaytardi. Bu ajoyib fikr edi. Endi uni qag'illashidan boshimiz og'rimaydi. Bu ishing odob doirasiga to'g'ri kelmaydi. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.